Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Mana, Xudo xohlasa, navbatdagi заказ larimizni установка qildik. 14 million so'mga Xo'jaobod Manakka qildik. 15 metr, bo'yi 170. Xudo xohlasa, kvadrati 550 ming so'mdan 14 million so'mga tayyor bo'ldi. Ustunlarni ham mana go'zal qilib tungi fonda urib berganmiz burchaklarigacha. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Oynalari oq bo'lgan, havo yaxshi aylanishi uchun har bir oralig'ida bittadan, nari kattasida ikkitadan ochilish qilib berganmiz. Замок lari ham polvon замок dan, замок lari ham ochilib yopilishlari o'ta go'zal holatda. Mana ichki tomonlari ham go'zal bo'lgan. Akamiz ham полный потолок larni MDF dan qilgan ekan, стена, bu taraflarda MDF eshiklari, ichki tomonlari. Bemalol aloqa chiqa olsa, nomerlarni pastga qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.